Endi esa mana bu savol-javoblar qismini qilishimiz kerak. Albatta, landing page-da o'zi savol-javoblar bo'lishi tabiiy hol. Pastroqda savol-javoblarga keldikmi? Bilingki, sayt yakunlanyapti. Demak, bizga hozir widgetdan qidiramiz, tab. Spoiler kerak bo'ladi. Ay. Mana buni qo'yishni unutibmiz, ko'rdingizmi? Внутренняя секцияni inner section. Xo'p. Akkordeon spoiler qo'yib ko'ramiz. Bu dizayn. Dizayn yaxshi. Mana shu dizaynda qolamiz. Mayli. Ikonkani o'zgartirsangiz bo'ladi, bu narsalarga tegmaymiz. Ikonkani yo'q qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Bibliotekada esa faqat mana bular bor ekan. Mana bunday qilib qo'yamiz. Oy, yaxshi. Ikonka aktivnova. Mana farqi bor. Xo'p. Birinchi savol. Mac so smart soatlari qayerda ishlab chiqarilgan? Javobiga Mac so smart soatlari O'zbekistonda. Ha do'stlar, O'zbekistonda smart soat ishlab chiqarishar ekan. Buni biz hozirgina kashf qildik. So'roq belgisi qolib ketdi. Buni olib tashlaymiz. Chunki stil berib olaylik, keyin ko'paytirishni boshlayveramiz. Zagalovok. Xo'p, buni rangi qorada bo'ladi. Aktivniy tsvet bosilgandan keyin ham qora deb bo'laveradi. Tipografikasi esa Josephine Sans. Voy, ozgina shriftni kattartirmasak qiynalib ketishadi tashrif buyurganlar. Bir yerda imloviy xato bor ekan, uni o'zingiz to'g'rilab ketaverasiz. Ikonkaga tegmaymiz, sadirjumida. Xo'p, bu tekstni rangini o'zgartirish kerak. Yo'q, emas. Xo'p, mana bu rangdan kerak bizga. Mana bu rangdan. Xuddi shuni ko'chiramiz. Bu yerga qaytamiz, sadirjumiga. Mana bizga kerakli rang. Tipografikani ham endi Josephine Sans. Hoppa. Ana endi ko'paytirsak bo'ladi. Sadirjumiga kirib, kopirovat. Yana bitta qilamiz. To'rttadan. Nega yangilanmadi? Hozir yangilanib qolsa kerak. Yangilaymiz sahifani. Xuddi shuni bu yerga ham joylashtiramiz. Mana ikkita tomonga joylashtirdik, endi yana sarlavha. Sarlavhaga mana buni ko'chirib qo'yamiz. Epiq o'tib qoldi, o'chirib tashlaymiz. Voy. Mana. Xo'p. Buni shunday qoldiramiz. Bunga ikkita sarlavha shart emas. Savollarga javoblar. Yoki test-test so'raladigan savollar deb qo'ysangiz mumkin. Biznikida shunday qolaveradi. Tepadan 30 deb yana to'g'rilaymiz. 30 piksel. Pastdan ham endi 30 piksel. Mana buni shriftini ozgina kattalashtirish kerak. Hop, mana 27 25 yaxshi.
Endi mana bu savollarga bosganida tagidan javoblari chiqib kelaveradi. Ko'rishingiz mumkin mana. Hoppa. Hamma savollarni o'qib chiqib, o'zingiz ham sotuvchiga aylanib qolishingiz mumkin. Mijozdan. Demak, savollar qismini ham yakunladik.